Avtomobil yo'llarida sodir bo'layotgan yo'l transport hodisalarida haydovchilar tomonidan transport vositasini mast holda boshqarish yoki bo'lmasa haydovchilik huquqiga ega bo'lmay avtoulov boshqarilgan holatlari aniqlanadi. Ushbu huquqbuzarliklar uchun jarima jazosi qo'llanilgandan so'ng xulosa qilmagan fuqarolar bu qilmishlarni yana takrorlashi sudning qarori bilan ma'muriy qamoqqa olishga sabab bo'ladi. Bugun Surxondaryo viloyat ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizligi xizmati, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi mas'ul xodimlari Termiz shahrida joylashgan maxsus qabulxonada bo'lishib, ushbu joyda reabilitatsiya qilingan shaxslar bilan jamiyatda yurish-turish me'yorlari, qonun talablari, jamoat tartibi va yo'l harakati qoidalariga qat'iy amal qilishlik, bu kabi qilmishlar og'ir oqibatlarga olib kelishi yoki ozodlikdan mahrum etishgacha bo'lgan jazolar qo'llanishga sabab bo'lishi haqida tushunchalar berdi. So'zga chiqqanlar huquqbuzarlik yo'lidan qaytish, sog'lom hayot tartibini tanlash, oila, farzandlar kelajagi haqida qayg'urish, vatanga muhabbat, jamiyatga foydali shaxs bo'lishni targ'ib qilib, mast holda transport vositasini boshqargan bir guruh ma'muriy qamoqqa olingan shaxslar bilan alohida profilaktik suhbatlar tashkillashtirildi. Qilgan ishimdan pushaymonman. O'zimga xulosa chiqardim, ichib rolga o'tirmaslikni, boshqa hamyurtlarga ham tushuntirishni, ichgandagi rolga o'tirmaslikni tavsiya qilaman. Sizga bu yerda tushuntirilyapti, ichimlik ichib rolga o'tirganning ayanchli oqibatlarini. Xulosa qildingizmi o'zingizga? Tegishli xulosa qildingizmi? Ha, o'zimga tegishli xulosa chiqardim. Farzandlaringiz bormi? Bor. Nechta farzandingiz bor? 4ta. 4ta farzandingiz yoshi kattasi nechida? Ertaga qudandachilik bo'lishingiz bor, to'g'rimi? Ularni oldida ertaga otang shunaqa ichib yuribdi, ko'chada mana borib Termizda yotibdi qamoq hisobxonalarida degan gapni olib berishingiz to'g'rimi, aka? To'g'ri. Noto'g'ri? Hech bo'lmasa farzandlarimizni shunaqa tarbiyalaymiz. 3-chi martasiga jinoiy javobgarlik. To'g'ridan-to'g'ri 3 yildan 6 yilgacha ozodlikdan. Maxsus videolavhalar namoyish etildi. Maqsadimiz huquqbuzarliklar sonini kamaytirish, vatandoshlarimizni bu kabi nomaqbul ishlardan tiyilishiga chaqirish. Targ'ibot tadbirlari davom etadi.